Assalomu alaykum, hurmatli talabalar. Sizlar bilan bugun injenerlik konstruksiyalari fanidan injenerlik konstruksiyalar va ularni barpo etishda qo'llaniladigan asosiy materiallar mavzusidagi ma'ruzamizni boshlaymiz. Injenerlik konstruksiyalari haqida umumiy ma'lumotga keladigan bo'lsak, umuman olganda injenerlik konstruksiyalari deb bino va inshootlar yoki ularni ayrim qismlarini shunaqa bir qurilmalarga aytiladiki, agar ularni turli xildagi ta'sirlarini va yuklarini qabul qilishga mo'ljallangan bo'lsa, hamda ularni asosiy o'lchamlarini qurilmalari mustahkamlik, ustuvorlik va deformatsiya shartlari bo'yicha aniqlansa, bu konstruksiya injenerlik konstruksiyalari deyiladi. Qurilish amaliyotida bino, inshoot degan atamalarni juda ham ko'p eshitganmiz. Jamiyatda moddiy va ma'naviy ehtiyojlarini qondirish uchun insonlar tomonidan barpo etiladigan har qanaqa qurilmaga biz inshoot deb aytamiz. Ular turli sharoitlarda turlicha vazifalarni bajarishga mo'ljallab tuziladi. Masalan, teleminoralar, akveduklar, ko'priklar, suv omborlari va hokazo. Surunkali yoki vaqti bilan suv ta'sirida ishlaydigan inshootlarga biz gidrotexnika inshootlar deb aytamiz. Insonlarni turli xildagi faoliyat yuritishi uchun mo'ljallanganlari bo'lsa, bular demak binolar deb aytiladi. Masalan, zavodlar, fabrikalar, turar joy binolari, kinoteatrlar va hokazo. Binolar ham vazifasiga ko'ra bir qancha turlarga bo'linadi. Masalan, turar joy binolari, jamoat, sanoat, qishloq xo'jalik va hokazo. Binolar inshootlarni ma'lum bir qismi hisoblanadi. Binolarga taalluqli bo'lmagan ma'lum bir texnik masalalarni bajarishga mo'ljallangan inshootlar bular injenerlik inshootlari deyiladi. Misol uchun ko'priklar, yo'llar, shluzlar, estakadalar, tunnellar va hokazolar. Konstruksiya so'ziga keladigan bo'lsak, bu lotinchadan olingan bo'lib, demak, bir qancha elementlarni o'zaro birikishdan hosil bo'lgan qurilmaga aytiladi. Demak, injenerlik konstruksiyalari turli xildagi bino va inshootlarni asosiy qurilmalarini yoki ularni alohida elementlarini konstruksiyalash va hisoblash asoslarini o'rganadi. Injenerlik konstruksiyalari ham qanaqa materialdan qurilganiga qarab bir qancha turliga bo'lishi mumkin. Masalan, qadimda ota-bobolarimiz tosh konstruksiyalaridan foydalanishgan. Ya'ni yaratilish tarixiga ko'ra eng qadimgi konstruksiyalar hisoblanadi. Ya'ni ibtidoiy jamoa davriga to'g'ri keladi. Masalan, insonlar tomonidan toshlarga eshitib berish natijasida bir qancha bino inshootlarni ota-bobolarimiz qurishgan. Tarixiy ma'lumotlarga qaraganda dunyoning 7 mo'jizasidan biriga kiradigan Misr ehromlarini yoshi 40 mingdan 10 ming yilgacha deb aytiladida. Tosh konstruksiyalari mahalliy tabiiy toshlardan tayyorlangan, bilasizlar. Ularni mustahkamligi katta va tashqi muhit ta'siriga turg'unligi ham katta hisoblanadi. Shuning uchun ham demak ularda hashamatli saroylar, ko'priklar, himoya devorlari, tiryak devorlar, kolonnalar va boshqa inshootlar qurishda keng qo'llanilgan. Mana bu rasmda demak biz Misr ehromlari va qadimgi saroylarni ko'rishimiz mumkin. Xo'p, toshbag'ish konstruksiyalari tabiiy toshlarga ishlov berish yo'li bilan qurilgan. Vaqt o'tishi bilan demak o'zgacha yondashishgan, ya'ni aniq bitta shaklga, o'lchamga ega bo'lgan pishiqishlarda qurishni boshlashgan. Tarixiy ma'lumotlarga ko'ra, pishiqishlar eramizdan 2000 yil oldin paydo bo'lgan. Xitoy devorining bir qismi, Buxoro, Samarqand, Xiva va Toshkent shahridagi tarixiy obidalarning aksariyat qismi ham tabiiy tosh va sun'iy g'ishtdan qurilgan. Tabiiy tosh va sun'iy tosh materiallari siqilishga, cho'zilishga nisbatan yaxshiroq ishlaydi. Shuning uchun ham bino va inshootlarning poydevorlari, devorlari, gumbazlari tosh va g'ishtlardan quriladi. Mana bu yerda rasmda ko'rishimiz mumkin qadimgi g'ishtdan binolar mana. Yoki hozirgi zamondagi g'ishtli binolarni ham ko'rishimiz mumkin. Xo'p, bundan keyingi konstruksiyalarimiz bular yog'och konstruksiyalar hisoblanadi. Bular ham xuddi o'sha parallel degan bo'ladi. Parallel tosh va g'isht konstruksiya bilan birgalikda demak rivojlanishni boshlagan. Masalan, yog'och konstruksiyalarni barpo etishda asosan qurilish yog'ochlardan foydalangan.
Bilasizlarki, yog'och tabiiy qurilish ashyosi hisoblanadi. Ya'ni tabiiy ravishda o'sadi u. Eramizdan oldingi dastlabki ko'priklar asosan yog'ochdan qurilgan. Hozirgi kunda ham turar joy, qishloq xo'jaligi binolarini tom konstruksiyalarini, ya'ni shu fermalar, yog'och fermalardan foydalangan holda, demak biza ularni ishlatamiz. Demak, rasmda ham ko'rishimiz mumkin. Bu rasmda keltirilgan, demak, uyni biza hamma qismlarini, endi bu O'zbekiston sharoitiga unaqa to'g'ri kelmaydiyu, lekin masalan Rossiya iqlim sharoitiga to'g'ri keladigan uy hisoblanadi. Ya'ni har bitta elementi, ustunlari ham, balkalari ham, ramasi, demak, tomlarini yopganda ham, demak, barcha elementlari zinalarigacha, demak, yog'ochlardan foydalanilgan. Ho'p, endi metall konstruksiyalar, ya'ni keyingi injenerlik konstruksiyani turiga kiruvchi metall konstruksiyalar 12-asrdan boshlab qo'llanilgan. Demak, qadimda ota-bobolarimiz cho'yandan ko'priklar qurishgan, ora yoppani sifatida foydalanishgan. Vaqt o'tishi bilan asosiy qurilish konstruksiyalaridan biri hisoblangan. Metall konstruksiyalarda baland minoralarni, ko'priklarni, ko'p qavatli binolarni, po'lat karkaslarini, sport inshootlari, jamoat binolarini qurishda keng foydalanilgan. Mana bu yerda demak Parij hamda Toshkentdagi teleminorani ko'rishimiz mumkin. Demak, Eyfel minorasini deyarli barcha qismi metall konstruksiyadan iborat hisoblanadi. Ho'p, endi temir beton konstruksiyalarga keladigan bo'lsak, bular eng yosh konstruksiya bo'lishiga qaramasdan hozirgi kunda juda yam ko'p ishlatilinadigan, ayniqsa bizani O'zbekiston sharoitida juda yam ko'p ishlatiladigan konstruksiyaga kiradi. Uni demak 1824-yilda Chile tomonidan gidravlik bog'lovchi sifatida portland sement kashf qilinishi shu beton konstruksiyani tayyorlash uchun yo'l ochib bergan. Ayniqsa 19-asrning o'rtalarida temir beton kashf qilinishi bino inshootlarini qurishda beton va temir betonni eng asosiy qurilish materialiga olib chiqadi. Hozirgi kunda temir beton konstruksiyalari qo'llanishiga ko'ra, demak, ko'lamiga birinchi o'rinda turadi. Hop, mana bu rasmda biz ko'rishimiz mumkin. Demak, temir beton konstruksiyalarini bu inshootimizda, demak, barcha elementlar ko'rayotgan bo'lsanglar, plitalar, kolonnalar, ustunlar, to'sinlar, barcha elementlari temir beton konstruksiyalardan, demak, tuzilgan. Plastmassa konstruksiyalar. Keyingisi, demak, plastmassa konstruksiyalar hisoblanadi. Plastmassa organik material bo'lib, uni asosiy komponenti yuqori molekulyarli birikmalardan, polimerlardan iborat bo'ladi. Plastmassa korroziyaga uchramaydi, bilasizlar, o'zidan gaz va suyuqlikni o'tkazmaydi. Kuchsiz kislota va ishqorlar ta'siriga turg'un. Lekin bitta kamchiligi bor buni, temperatura ta'siriga, ya'ni 70 gradus, 70dan 200 gradus Selsigacha, demak, bardosh berolmaydi. Quyosh radiatsiyasi ta'sirida tez eskiradi, xizmat muddati cheklangan. Gidromelioratsiya tizimlarida, suv xo'jaligida umuman quvurlar sifatida, kanalizatsiya tarmoqlarida keng qo'llaniladi. Xo'p, demak, bu rasmda biza turli xildagi plastmassa quvurlarni, demak, ko'rishimiz mumkin. Demak, hozirgi sanab o'tgan injenerlik konstruksiyaning turlari bu bilangina cheklanib qolmaydi. Bundan tashqari, konstruksiyani hozirgi kunda judayam turlari ko'p hisoblanadi, lekin asosiylari, asosida yotganlari mana shular hisoblanadi. Biza sizlar bilan, demak, suv xo'jaligida bo'lganimiz sababli ko'proq beton hamda metall, temir beton konstruksiyalardan ko'p foydalanamiz, chunki ularda mustahkamligi katta bo'ladi, xizmat muddati yuqori bo'ladi, tashqi muhit ta'siriga turg'un. Eng asosiysi, bu konstruksiyalarda, demak, mahalliy xomashyolardan foydalanish imkoniyati bor va ular o'zidan suvni deyarli o'tkazmaydi. Endi bularga misol qilib, mana oddiy temir beton konstruksiyalarga biza oddiy lotoklarni nov deymiz. Lotoklarni misol qilib keltirishimiz mumkin. Metall konstruksiyalarga esa pastda turgan zatvorlar, ruchnoy oddiy zatvorlarni biza sizlar bilan misol qilib keltirishimiz mumkin. Endi hamma narsani, demak, talabi bo'ladi, ya'ni injenerlik konstruksiyaga qo'yiladigan talablar. Injenerlik konstruksiyalar har qanaqa bino yoki inshootni asosini tashkil etganligi uchun ham ularga barcha turdagi bino va inshootlarga qo'yiladigan umumiy to'liq talabga javob berilishi kerak bo'ladi. Shunda konstruksiyani konstruksiya qismi va texnik iqtisodiy ko'rsatkichlari har tomonlama asoslangan bo'ladi. Xo'p, endi
umumiy injenerlik konstruksiyalarni talabiga keladigan bo'lsak, u quyidagi demak talablarga javob berish kerak. Birinchisi bu funksional talablar, ya'ni shu qurayotgan konstruksiyangizni maqsadi va vazifasi. Nima maqsadda qurilyapti va qanaqa vazifani bajaradi. Texnik talablar, ya'ni o'sha konstruksiyangizni, injenerlik konstruksiyalarini mustahkamligi, ustuvorligi, texnologik talablar, ya'ni ketma-ketligi. Birinchi o'rinda biza masalan 9 qavatli binoni qurmoqchi bo'lsak, 9-qavatidan boshlab qurmaymiz. Poydevordan boshlanadi, to'g'rimi? Qatlavani qazishdan. Birinchi nima ish qilinadi? Demak, qatlavan qaziladi, poydevor qo'yiladi. Birinchi qavat, ikkinchi qavat, ya'ni ketma-ketligi, texnologik talablar deganda bilishimiz kerak. Birinchi nima ish qilamiz, ikkinchi nima ish qilamiz. Estetik talablar esa bu tashqi ko'rinishi, dizayni hisoblanadi. Albattaki, biza sizlar bilan demak, qurayotgan konstruksiyamiz ko'rinish jihatdan ham chiroyli, o'ziga jalb qiladigan bo'lishi kerak hisoblanadi. Va keyingisi iqtisodiy talablar. Bu iqtisodiy talablarga barcha mablag' bilan bog'liq bo'lgan qismlarni kirgizishimiz mumkin. Smetalar ham, barcha demak, pul bilan bog'liq bo'lgan masalalar hammasi demak iqtisodiy talablarga kirib ketadi. Va oxirgisi bular maxsus talablar. Ya'ni xonani yorug'ligi, oyna qayerda bo'lishi kerak, eshik qayerda bo'lishi kerak, oyna nechta bo'lishi kerak. Masalan, agar xona qorong'uroq bo'lsa, ko'zga zarar berishi mumkin. Demak, mana shunaqa talablarni hammasi maxsus talablar hisoblanadi. Ana endi injenerlik konstruksiyalar mana shu barcha talablarga javob berishi shart. Bundan tashqari, endi siz qanaqa konstruksiya qurmoqchi bo'lsangiz, masalan, stulmi, stulni o'zini talabi alohida. To'g'onmi, to'g'onni o'zini talablari bor. Lekin nima bo'lishidan qat'iy nazar, bular mana shu 6ta talabga javob bergandan keyin o'zini talablariga demak bo'linib ketadi. Xo'p, demak bugungi mavzuyimiz shundan iborat. Biz sizlar bilan demak